Mamlakatimizda farmatsevtika sanoatini rivojlantirish maqsadida Andijon viloyatining Andijon tumanida Andijon Farm erkin iqtisodiy sanoat zonasi tashkil etildi. Tumandagi Xartum qishlog'ida buning uchun 52.7 gektar yer maydon ajratildi. Bunda qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Dastlabki loyihalar ishga tushirilib, qator dori vositalar ishlab chiqarilyapti. Andijon Farm erkin iqtisodiy zonasida 2019-2022 yillar davomida umumiy qiymati 834 milliard 200 million so'm 9ta jahon standartlariga to'liq javob beruvchi zamonaviy va innovatsion texnologiyalar bilan jihozlangan yangi farmatsevtik loyihalarni ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Ushbu loyihalarni amalga oshirish evaziga 995 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi, mahsulotlarning yillik eksport hajmi 15 million 800 ming AQSh dollarini tashkil etishi kutilmoqda. Ushbu korxona ana shunday istiqbolli loyihalardan biri. 2018 yilda davlat rahbarini farmatsevtika sohasini jadal rivojlantirishga qaratilgan qarorni imzolagani sabab bo'ldi. Shundan keyin Andijonda Andijon Farm erkin iqtisodiyot zonasi tashkil topildi va bu yerdan bizga 2 gektar yer ajratilib, oldinda bat sifatida dori ishlab chiqarardik. Shundan keyin bu yerda dori vositalarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Hozirda zavodimiz yiliga 10 million qadoq import o'rnini bosuvchi sifatli va arzon dori vositalarini ishlab chiqaradi. Biz dastlabki bosqichda 23 dona dori vositasini registratsiyadan o'tkazgan edik. Hozirda dorilarimiz soni 50tadan oshdi. Hozir biz tabletka, kapsula va sachet holatidagi dori vositalarini ishlab chiqaramiz. Kelgusida ampula va suspenziya holatidagi va qolaversa antibiotik dori vositalarini ishlab chiqarishni rejalashtirganmiz. Korxonamiz GMP standartiga ega, GMP sertifikatiga ega bo'lganini yaxshi tomoni bu hozirda biz dorilarimizni bemalol chet elga eksport qilish huquqiga egamiz. Hozirda mazkur farmatsevtik loyihalar erkin iqtisodiy zonaning 35 gektar maydoniga joylashtirilgan bo'lib, loyiha tashabbuskorlariga belgilangan tartibda ajratilgan berilgan. O'zlashtirilgan loyihalar birin-ketin ishga tushyapti. Loyihaning umumiy qiymati 3.3 million AQSh dollari bo'lgan ushbu korxonada yiliga 1 million qadoq kapsula, 5 million qadoq tabletka ko'rinishidagi dori vositalari ishlab chiqaradi yoki 3.6 million AQSh dollari miqdorida mahsulot eksport qilinadi. Andijon Farm sanoat erkin iqtisodiy zonasi tashkil etilgandan keyin qator yangi korxonalar vujudga keldi. Bu bilan mamlakatimizda yangi farmatsevtika korxonalari vujudga kelib, yangi mahsulotlar ishlab chiqarishga yo'l qo'yildi. Aynan sizlar faoliyat yuritganda qanday mahsulotlar ishlab chiqaradi? Tabletkalarda, kapsulalarda farmatsevtik dori vositalarini ishlab chiqaramiz. Keyin sacha paketlarda proshok ko'rinishidagi shamollashga hamda tomoq og'rig'iga har xil turdagi dori vositalarini ishlab chiqaramiz. Korxonamizda olib kelingan texnologiyalar Hindistondan, Xitoydan, Germaniyadan, Italiyadan hamda turli rivojlangan davlatlardan texnologiyalar olib kirilgan, o'zlarini texnologiyani olib kelingan ustalar tomonidan ustunovka qilib, korxonamizdagi barcha apparatlar kvalifikatsiyalangan. Mutaxassislar qanday? Biror joyda o'qiganmi? Mutaxassislari albatta ximik texnologlarimiz bor, farmatsevt xodimlarimiz bor. Mana o'zimizni universitetlarda bitirgan xodimlarimiz hammasi oliy ma'lumotli, sertifikatlarga o'qitilgan, audit o'tkazish bo'yicha xodimlarimiz o'qitilyapti. Doimiy ravishda xodimlarimiz malakasi oshib boriladi. Demak, bu yerda faoliyat ko'rsatayotgan mutaxassislar doimiy izlanishda ekanda? Albatta, albatta. Demak, bu ishlab chiqarilgan mahsulotlarimizni sifati qay darajada endi? Xo'p, sifatliga keladigan bo'lsak, biz korxonamizda ishlab chiqarilayotgan mahsulot sifatiga alohida jiddiy e'tibor beriladi. Korxonamizda chiqarilayotgan mahsulotlarimiz sifati jihatdan yuqori, narxi jihatidan arzon bo'lishi kerak. Shuning uchun biz juda ham ehtiyotkorlik bilan sifatga alohida e'tibor berilganda ish olib boramiz. Demak, ishlab chiqarilgan mahsulotlar import o'rnini bosuvchi mahsulotlar. Albatta, import o'rnini bosuvchi hamda biz kelajakda yaqin kunlarda eksport rejalarini ham amalga oshiryapmiz. Xudo xolisa yaqin kunlarda mahsulotlarimizni eksport qilmoqchimiz. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston, O'rta Osiyodagi qo'shni davlatlarga eksport qilmoqchimiz. Yana oldindan qanday rejalar bor? Oldinda yana yangi dorilar qo'shish rejasi bor. Har doim korxonamiz tomonidan yangi dorilarni razrabotka qilib ishlab chiqaramiz. Qo'shimcha dorilarni qo'shib, mahsulotlarimizni
sıfatını yanayam yaxşılıb, turunu köpəyətirmaqçımız. Hamda ekspertti yanayam köpəyətirmaqçımız. Andijon Farm erkin iqtisodiy zonasida yana bir loyiha Makon Mirzo mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan o'zlashtirildi. Mazkur jamiyat tomonidan bandaj va korset shaklidagi tibbiy buyumlarni ishlab chiqarishni tashkil qilish loyihasi amalga oshirilishi evaziga 30 ta yangi ish o'rni yaratildi. Ishlab chiqarish hajmi natural qiymatda 2.3 million qadoq etib belgilangan. Bizning korxonamiz tibbiyot buyumlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan bo'lib, loyiha qiymati 1 million dollardan iborat. Hozirda ishlar davom etmoqda va bizning korxonamiz Andijon Farm erkin iqtisodiy zonasida joylashgan. Hozirda 25 dan ziyod turli xil tibbiyot buyumlari ishlab chiqarmoqdamiz. Loyiha yakuniga qadar 50 dan ziyod tovarlarni ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Hozirda qurilish ishlari davom etyapti. Biz hozirda zamonaviy tibbiyot uskunalarini olib kelib o'rnatmoqdamiz. Salomatlik va yurt tinchligi insonning oliy manfaatidir degandi davlatimiz rahbari. Yurt tinch, inson sog'lom va doimiy ish egasi bo'lsa, undan baxtli kishi yo'q. Shunday ekan, qishloq joylarda ham mana shunday zamonaviy korxonalar barpo etilmoqda. Mazkur dori-darmonlar ishlab chiqaradigan korxona Andijon tumanidagi Jevachi qishlog'idagi O'rgizor mahallasida bunyod qilindi. Eng muhimi qishloq yoshlari ish bilan ta'minlandi. Mazkur zamonaviy korxonaga 9 million dollar mablag' sarflangan. 5 million dollar bank krediti bo'lsa, 4 million dollar tadbirkor tomonidan jalb qilindi. Ishchi xizmatchilar mahalliy yoshlardan iborat. Xitoy texnologiyasi asosida ishlaydigan korxonaning asbob-uskunalarini yoshlar tezligini o'zlashtirib oldilar. Hozirda o'zlari ish yuritmoqdalar. Andijon tibbiyot kollejini farmatsevtika yo'nalishi bo'yicha bitirganman va Makrofarm Andijon kompaniyasida soha bo'yicha ishlab kelyapman. Bizning kompaniyamiz sifatli shpritslar ishlab chiqaradi. Biz bu yerda apparatlarimiz juda ham zamonaviy, zamon talablariga to'liq javob beradi. Bizning seximizda silindr, mana ko'rib turganlaringizdek, apparatlarimiz quyadi, kelgangi bosqichlarga beramiz. Bizning ishchilarimiz 35 tadan oshib bitta smenada ishlaydi. Mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar, ayniqsa farmatsevtika sohasini rivojlantirish borasidagi sa'y-harakatlar o'zining ijobiy natijasini bermoqda. E'tirof etilgandek, bu borada Andijonda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Yaratilib berilayotgan imkoniyatlar tufayli farmatsevtik korxonalar soni ortishi bilan birga mahsulot turlari ham ko'payib bormoqda. Xususan, dastlab ish boshlaganda Makrofarm korxonasida 11 xil turdagi biologik aktivlar tayyorlangan bo'lsa, bugungi kunda ularning soni 23 taga yetdi. Ayni paytda turli hajmdagi shpritslar ishlab chiqarilyapti. Tayyorlangan mahsulotlar sifatli bo'lib, to'la jahon andozalariga javob beradi. Shpritz zavodimiz 2019 yili o'z ish faoliyatini boshlagan. Ish faoliyat boshlaganda loyihamiz 5 million dollar hisobiga qurilgan. Hozirgi kunda kengaytirishlar olib borilyapti. İşte yangi boshlagan paytimizda 120 nafar ishchi o'rin yaratgan bo'lsak, hozirgi kundagi harakatlarimiz natijasida 170 nafardan oshiqroq ishchi o'rni yaratganmiz zavodimizning o'zining hisobiga. Endi kengaytirishlar natijasida hozirgi kundagi 5 million dollardan o'rniga 9 million dollarlik mablag' hisobiga kengaytirishlarni olib bordik. Yana buni kengaytirishlarni davom ettiryapti. Bu yerda yangi ish boshlagan paytimizda faqatgina shpritz mahsulot ishlab chiqaradi. Hozirgi kunga kelib biz infuzion sistemalar ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yganmiz. Endi biz mahalliy ishlab chiqaruvchi hisobimizga biz endi chetga eksport qilishni ham boshladik. Qozog'iston davlati bilan 3 yillik shartnomamiz bor. 1,5 million dollar shartnomaga egamiz. Endi hozirgi kunda Qirg'iziston bilan Tojikiston respublikalariga ham eksport qilishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Biz har yili 180 million dona shpritz ishlab chiqara olamiz. Va shu bilan birgalikda 50 million dona infuzion sistema ham ishlab chiqaramiz. Shuni alohida qayd etish joizki, keyingi yillarda tadbirkorlarga yaratib berayotgan imkoniyatlar, shart-sharoitlar tufayli Andijonda ham qator farmatsevtik korxonalar barpo etilyapti. Aynan biz turgan hozirgi Askam Farm korxonasi ana shunday korxonalardan biri hisoblanadi. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, zamonaviy dastgohlar bilan jihozlangan ushbu korxonada og'riq qoldiruvchi turli dori vositalar ishlab chiqarilyapti. E'tiborlisi, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar o'ta sifatli bo'lib, dunyoning turli davlatlarida ishlab chiqarilayotgan dori vositalari bilan bemalol raqobatlasha oladi. Korxonada asosan o'z ishiga qiziquvchi, shu kasbni mahkam ishlagan fidoyi yoshlar faoliyat ko'rsatadi. Tibbiyot kollejini, farmatsevtika yo'nalishini bitirganman. Operator lavozimida ishlayapman. Hozir mana bu yoqqa kelib, bu shu apparatimizni ishlatyapman. Men qilayotgan ishimdan xursandman, chunki bemorlarimizga foydamiz tegayotganidan, shu dorilar ichib turib, bir o'ziga shifo topayotganidan xursandman. 3-15 ta
dori darmonni ro'yxatdan o'tkazishga berganmiz. To'rttasini o'zi qo'limizga oldik, chiqarishni boshladik. Yana ikkitasi ham mana shu kunlarda qo'limizga keldi. Buni ham endi harakat etamiz. Har birta xomashyoni olib kelishimizda davlatimiz tomonidan yaratilgan imtiyozlar bor. Ya'ni biz MDSdan ozod bo'lganmiz, aksizlar to'lamaymiz, ozod bo'lganmiz. Shuni hisobiga dorilarda yaxshi sifatli ishlab chiqarish uchun qo'rqmasdan mana Xitoy davlatidan, Hindiston davlatidan, Yevropa davlatlari, ya'ni Shvetsariyadan, Polshadan mahsulot olib kelyapti. Biz Germaniyadan olib keldik, Rossiyadan. Shu xomashyolarni hisobiga maqsadimiz sifatli dori-darmon yetkazib, xalqimizning dardiga malham bo'ladigan darajada, ya'ni ertaga nafaqat chet eldagi, balki O'zbekistonning mahsulotlari ham mana yaxshi sifatli chiqarkan deydigan nomni chiqarish maqsad qilib qo'yganmiz, shunga qarab intilyapmiz. Ha, mumkinda Andijon viloyatida farmatsevtika sanoati rivojlanib, ko'kka bo'y cho'zib bormoqda. Va albatta, sohada tizimli olib borilayotgan islohotlarning ijobiy natijasi. Mazkur sa'y-harakatlar inson qadrini ulug'lash va uning manfaatlariga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Eng muhimi, yurtdoshlarimiz bugungi kundan rozi bo'lib yashamoqdalar desak, mubolag'a bo'lmaydi.